Yevropadagi dаңlıq jurnallardan bo'lgan O'rta Osiyoga nazar jurnalining 2019-yillik tunji soni Sharqi Turkiston va Uyg'urlarga ataldi. Jurnalda Sharqi Turkistonning navbatdagi ahvoli va Xitoy zulmi tonishtirildi. Angliya Newcastle universitetining o'qituvchisi professor doktor Joanna Finley Sharqi Turkiston masalasini tafsiliy tonishtirib qolmasdan Xitoy hukumatining siyosatlari ustida mulohaza yurgizdi. Pokistonlik qizlar va ayollarning Xitoyga setilganligi xabari chiqqandan keyin Xitoy va pokistonlik atkazchilar Pokiston soqchilarining to'ziqiga tushdi. Kishilik huquq kuzatish tashkilotining Xitoy ishlari mas'uli Sophie Richardson tomonidan yozilgan kelin atkazchiligi mavzuliq maqolada Pokiston kelin atkazchiligi haqida berilgan signalga diqqat qilish lozim deyilgandi. Pokistonlik qizlarni azdirib Xitoyga sotgan shaykaning Pokiston soqchilari tomonidan qo'lga tushirilganligi bildirildi. Shuning bilan birga Pokistondagi bir televiziya kanali bu yilning beshida orasida 13 yoshli bir qizmi bor bo'lgan 6 nafar pokistonlikning Xitoyga kelin qilib avatilish oldida qo'lga tushganligini xabar qilgandi. Yaponiyaning Osaka shahrida tunugun boshlangan 20 davlat guruhi boshliqlar yig'iniga qatnashgan dunyodagi cho'ng iqtisodiy gavdalar orasida Xitoymi yer olmoqda. Xitoy davlat raisi bu yig'inga qatnashayotgan vaqtda yig'in ichilayotgan rayonning atrofida Xitoyning Sharqi Turkistondagi irqiy qirg'inchilik va assimilyatsiya siyosatiga qarshi zo'r ko'lamli namoyish o'tkazildi. Namoyishga Uyg'urlar, Hongkongliklar, Mong'oliyaliklar va Tayvanliklar qatnashdi. Shuning bilan bir vaqtda Hong Kongda namoyishchilar parlament binosi oldida yig'ilib, jinoyatchilarni qaytarib berish qonuniga qarshi namoyish o'tkazdi. Namoyishchilar Osaka shahrida 20 davlat guruhi yig'iniga qatnashayotgan davlat rahbarlaridan qo'llashni talab qildi. Filippin prezidenti Rodrigo Duterte Oliy mahkamaga sunish uchun o'zi haqida ayblashlarda bo'lgan o'qituvchilarga turmaga qamash bilan tahdid soldi. Duterte Janubiy Xitoy dengizida bu oyning 5-ida Filippinga tava bir kemining Xitoy paroxodiga so'qilib cho'kib ketishi vaqasiga sal qarash bilan ayblanmoqda. Duterte o'zini Oliy sudga arz qilmoqchi bo'lgan o'qituvchilarga qarata hammasini qo'lga olaman deb tahdid soldi. Ikki kemining so'qilishini odatdagi bir qatnash vaqasi deb atagan Duterte ayblashlardan qo'rqmaydiganligini aytdi. İran Tashqi ishlar ministrligi Amerikaning jasus aeroplanlarining İran havo tavalligiga hujum qilganligi haqida BDTga arz sunganligini bildirdi. Tashqi ishlar ministrligi qonun va xalqaro munosabatlar mas'uli Husayn Dahgani Amerikaning etib tushirilgan jasus aeroplanining İran havo tavalligiga daxli ta'ruz qilmaganligini isbotlay olmaganligini ta'kidladi va aeroplanning İran zeminiga tushganligini eskartdi. U İranning xalqaro adolat mahkamasiga sungan shikoyat haqida to'xtalib, Amerikaning İranga dora va yemaklik embargosi yurgizishini aybladi.